Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qadrli kanalimiz a'zolari, ushbu video lavhani tinglab bo'lib, like yoki dislike tugmasini bosasiz degan umiddamiz. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Qadimgi zamonlardan yong'oqni quvvat va hayot manbai sifatida bilishgan. Bir siqimgina yong'oq mag'zi tarkibida talay vitaminlar, foydali moddalar mavjud bo'lib, ular ko'plab kasalliklarning oldini oladi. Quyida ana shu qon foyda ne'matning shifobaxsh xususiyatlarini keltiramiz. 1. Yong'oq metabolik sindrom, yurak-qon tomir kasalliklari va 2-tip diabetning oldini olishi hamda davolashi benazir vosita sifatidadir. 2. Tarkibidagi shamollashga qarshi moddalar suyaklar salomatligini saqlashda, ozishda va semirishning oldini olishda asqotadi. 3. Yong'oq tarkibida o'xshash yo'q antioksidantlar guruhi mavjudki, ular prostata bezi va ko'krak saratonining oldini oladi. 4. Yong'oq erkaklar potensiyasiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. 5. Tarkibidagi L-arginin moddasi sharofati bilan yong'oq qonda quyqalar va tomirlarda tiqinlar paydo bo'lishiga qarshilik ko'rsatadi. 6. Yong'oq ulkan oqsil manbaidir. Shuning uchun u yoki bu sababga ko'ra go'sht iste'mol qilmaydigan insonlarning oqsilga ehtiyojini bemalol yong'oq vositasida qondirishlari mumkin. 7. Yong'oqda ko'p miqdorda kletchatka bor. U ovqat hazm qilishni yaxshilaydi. Qolaversa, yong'oq yeganda odam uzoq muddat to'q yuradi. Tabiiyki, kamroq yeydi. Shu ikki sababga ko'ra yong'oq semirishning oldini oluvchi parhez yegulik hisoblanadi. 8. Tarkibida kaliy juda ko'p. Bu modda asab tizimini himoyalaydi va terining hamma mushaklari uchun zarur hisoblanadi. Yurak ritmi hamda qon oqishini maromiga soladi. 9. Bekorga yong'oq mag'zi miya shakliga o'xshamaydi. Biofaol moddalar va lasetinning ajoyib qorishmasi tufayli yong'oq asabiylikni yo'qotadi. Xotirani mustahkamlaydi, miya faoliyatini yaxshilaydi. Shuningdek, yong'oq miyaning muddatidan oldin qarishiga to'sqinlik qiladi. 10. Yong'oq tarkibida yod bor. U qalqonsimon bez kasalliklarining oldini oladi. Yong'oq ichidagi devorchalardan qaynatma tayyorlab ichilsa, bo'qoqni davolaydi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.